İctimai mədəni əhvazlarını yaxşılaşı üçün xalqını uyğunlaşdıran bir hərəkət gərək. Mənə şübdə Özbek xalqının peşqədəm simaları, ziyalıları, yəkilik hərəkətə əsas alışıqan. Mənə şu tənəzzül xalqdan çıxışı üçün xalqını marifatlaşdırış gərək. Maktab tizimini mutlaqo o'zgartirish kerak. Jadidlar o'z milliy matbuotini yaratishga kirishdi. Ular hammasi qisqa umr ko'rdi. Bu gazetalardagi tarixiy parvar qoyalari O'zbekistondagi chor hokimiyatini manfaatlariga zid edi. O'ttiz yetti-o'ttiz sakkizinchi yillarda o'zbek xalqini qaymoqini qirib ketgan. Birinchi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich O'zbekistonga rahbar bo'lib, birinchi marta Oliy Majlis minbaridan O'zbekiston mustaqil respublika bo'ldi deb e'lon qilgan ekan. U kishining oldida turgan vazifa O'zbekistonning mustaqillik uchun kurashgan va repressiyalar paytida halok bo'lgan bizning vatandoshlarimizni nomlarini oqlash kerak edi. Ular shu paytgacha xalq dushmani degan tamg'a ostida yashab kelayotgan. Ularning qarindosh urug'lari va hattoki otalarini qarindosh urug'larini nomlarini aytishga ham qo'rqishdi. Ochilish marosimida shunaqangi katta esda qoladigan voqea bo'lganki, Qozog'on qurbonlarini hammasini qarindosh urug'lari yig'ilgan. Motam ruhidagi klassik muzika jaranglab turibdi. Shu yerda Islom Abdug'aniyevich men birga chiqib, o'rtoqlar shu paytgacha xalq dushmani bo'lib qorong'ilib kelgan bizni vatandoshlarimiz bu ek o'z vatani erki va mustaqillik uchun kurashgan kishilar degan so'zlarni aytganlarda hammani ko'zidan yosh chiqqan, yorug' chiqqan. Islom Abdug'aniyevichni yonlarida Mutal Burxonov turgan. Mutal Burxonovni amakilari, qarindosh urug'lari, boshqalari, shu jumladan pochchasi Fitrat Qatag'on qurboni bo'lgan. Aqmay Kurampli qizi uzoqda u hayajonda Fitratni qizi turganda boshqalar turgan. Juda bir ta'sirli voqea bo'lgan. O'sha paytda mana shunday Islom Abdug'aniyevich boshlagan ish katta umumxalq aksiyasini topdi. Buxoro xalq respublikasini mana shu moddiy imkoniyatdan foydalanib 1922 yilda 70dan ortiq yigit qizlar yuborilgan Berlin Germaniyaga. Mustaqillikning dastlabki yillarida bizning birinchi prezidentimiz tomonidan shunday ishlar amalga oshirildiki, men o'ylaymanki o'sha paytda Islom Abdug'aniyevich bir jadidlarni ruhini o'ziga singdirgan, o'zlari ham jadid bo'lgan bir shaxs sifatida meni ko'z oldimda gavdalanardilar.